Ma'lumotini ko'pchilik bilmayapti. Shuncha otlarimiz bor. Bu sotiladiganmi? Zoti nima? Narxini bilasizmi ish qilib? 25 million. Bu menimcha qora bayirga o'xshamayapti, Yevropaga o'xshayapti. Ko'rinishidan, to'g'rimi? 25 million. Real savdosi bo'ldimi? Bo'lmadi. Mo'ljal nechi pul? 20 million cho'tsa. 20 million yuqorisiga. 1.50 mi bo'yilar? Ha, 1.50 chiqadi. Yovoshligi, sog'lomligi yaxshi. Ulog'i bormi? Ulog'i bor. Yoshi yosh, necha yosh? 6 yosh. 6 yosh. 20 million plusga 25 million narx aytyapsiz. To'g'rimi? Hali savdosi bo'lmagan. Kichkinagina ekan, lekin miqqi ekan. Nihoyatda chiroyli. Telefoningizni kiritaylik. Jonivor yeb ichishi, sog'lomligi, ulog'i ham bor ekan. Chiroylik. Bu yerdagi otlarni ko'rib xomush turyapti-ya bu. Hayt, sekin. Hayt, a? 99lik 934 934 97 00. 97 00. 20 plusga. Hoji aka, bosavering. Buni narxi nechi pul? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kimsiz? Tinchmisiz? 30 million. 30 million. Zoti qora bayirmi? Yo'q, bilmayman. Bu menimcha qora bayir, qora bayir bo'lsa kerak. 1.50 chiqadimi? 1.55 mi? 1.55. Bo'yichi, bo'yichi. O'sha bo'yi. Ha, yoshichi Yoshlarimi? 7 dan 8 ga o'tdi. 7 dan 8 ga o'tdi. Narxi 30 million. 30 million. Real savdosi bo'ldimi? Yo'q, hali savdo qilishyapti. Xudo xohlasa. Mo'ljal nechi pul? Mo'ljal endi 25 ta. 25 dan yuqorisiga ham. Молодец sanga lekin, bor-ku. O'tgan safar ham shunaqa qildi bu bola. 25 yuqorisiga. Telefoningizni kiritaylik. Telefon. Telefon. 93lik 93lik 938 938 93 47. 93 47. Otlar bor a? Ha. Otlar bor. Ot bilan shug'ullanasiz. Zo'rlari bormi? Telefon qiling, 25 million plusga ekan. Bog'lanishaveradi. San baxt. O'tgan safar ham shunaqa qilding a? Nechi pul bu? Bu birovati. Birovoti. Birovoti bilan kerilib yuribsizmi? Meni ko'ryapsiz. Pasportlari uchyapti-ku. Ha. Ko'ryapsizmi? Ko'rib turing. Bor, arg'on kechadi. Zoti nima ekan buni? Ha? Zoti? Zoti bilmaymiz buni, mana shu kallada. Ulog'i bormi buni? Ulog'i 100%. Bo'yi 1.60 chiqadimi? Ha, 1.60 chiqadimi? Baland, baland. 1.60 balandmi? Oq ekan janavar, nihoyat chiroyli ekan a. Narxini nechi pul deyapsiz? Ha, endi bilmaymiz, 35 ga ham bor deyapmiz. Olib turibdi. Nechi pul qilish? Real savdosi. 26 million qilyapti. 26 million qilishyapti. Ha, oldingi egasi. Ha. O'zini egasi-ya? Ha, o'zini egasi. Olib O'zi, sotadi. ha. Biz olib sotarlardan Ha, olgan. ha. O'zini egasi 26 million qilyapti. 20 millionga olganmiz biz Ha, kuzda. kuzda. Hozir narx 7000 dollar narx sal bo'lgan. tushgan-da. 7000 dollarga kelgan ekan. Ha. Zoti boshqacha ekan, ha, nihoyat chiroyli ekan. Hop, real 26 million plusga qo'yamizmi? 30 dan yuqorisimi? Ya 30 ga bormasa ham 30 dan pastroq. Ha, 26 milliondan bermagansiz, 26 million plusga telefon qilasiz, u yog'ini gaplashaverasiz-da. 27 bo'lar, 28 bo'lar, ha? Ustiga sotamiz. Ha. Telefoningizni kiritaylik. 94lik. 94lik 480 480 97 09. 97 09. Siz o'zi ot bilan shug'ullanmas ekansiz, o'zi bitta xolos ekan, menimcha. Yo'q, ha, Shug'ullanib turasizmi yo? Biz shug'ullanib turamiz, yemga boqamiz. Ha, yemga boqasiz. O'lib yem. Mandaqa uloqlarni kamroq, ha? Uloq janavar. Yo'q, uloqqa bitta mana shu otni boqib mindik. Ha. Qilig'i yo'q, sakrab chiqaversin. Janavar yaxshi yegan lekin. Zoti nima buni? Qora bayir. Yoshi? 5 yoshar. Ulog'i bormi? Yeb ichishi, sog'lomligi. Ko'rdik, ana bu yerda ancha-muncha otni orasiga kirib ketdingiz. Bo'ylarichi 1.55 mi? 1.55 plusmi? Janavor rosa terlatibsiz a? Narxi nechi pul? 35 million. Real savdosi bo'ldimi? Savdosi bo'ldimi buni? Nechi pul qilishdi buni? Ha? Qilishmadi. Mo'ljal nechi pul? 25 dan bir telefon qilishsa, u yo'g'ini gaplashaverasizmi? Tepasiga. 25 dan tepasiga-da. 25 million telefon qilsa, u yo'g'ini 1 million bo'lar, 2 million bo'lar qo'shib bersa, o'zingiz telefonda gaplashaverasiz. Hop, telefoningizni kiritaylik. 94lik 664 66 77. Otlar bilan shug'ullanasiz. Zo'r-zo'rlari bor. Uloqqa nimaga, o'ta go'zallari bor. Uy qayerda? Chuqurg'on. Ukamga telefon qiling, nihoyat chiroyli otlar bor ekan. Bu ma'lumotini bilasizmi? Yo'q, narxi, hamma ma'lumot kerak-da buni. Ukam, bilmaysan-a ma'lumotini? Vo't. Polvon? So'kmaymiz-ku. Zoti nima? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Tinchmisiz? Charchab turibsiz? Zoti nima buni? Qorabayir aka. Qorabayir. Bo'ylari 1.65 chiqib qoladimi aka? Katta ekanda. Ulog'i bormi? Bor aka, garanti. Yeb ichishi, sog'lomligi hammasi zo'r. Jonini Allohga omonat. Ha? Yoshi 7 yosh dedingizmi? Yoshi 7, 8 yosh aka. Ha. Ha, odam hisoblamasa siz bilan men 1 yosh O'shnaqa, o'shnaqa, to'g'ri. Narxchi? Narxi aka 40 million kam. Real savdosi bo'ldimi? Ha, 32 million qiladi. 32 million yuqorisiga yurg'izamizmi? Ha, bu bilan o ikkitasini 32 milliondan qiladi. O minib ketyapti, o 5 qashqani. Ha, ha. Polvon minyaptimi? Ha, Bahodir. Bo'rya. Uni ham topib. 32 plus qo'yamizmi? Ha, 35 dan yuqorimi? Endi aytaman 40 million kam bor. Boshqa aytganim yo'q. 32 milliondan qilyapti deganman mana shu. Yo'q, hop, o'sha 32 milliondan yuqorisiga telefon qilsa, 1 million bo'lar, 2 million bo'lar, u yo'g'ini o'zingiz gaplashasiz-da. Polvon, so'kmaymiz, o't. 6 yashar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 6 yashar. 6 yashar. Uni ham ulog'i bor ekan, a? Ulog'i aka, ikkovini ham ulog'i garanti. 5 qashqa. 5 qashqa. Jonivor. Qorabayir. Qorabayir aka. Bu ham 32 million plusga. Ha, ikkovini 32 million, 64 million qilyapti. 64 million. Yomonsizda siz. Ko'rdingizmi videolaringizni? Ha. Qaysi kanaldan chiqdi? Asl Tulpor. Asl Tulpor. Aka, nomeringizni kiritaylik. 99 aka. 99lik 783 783 77 81. 77 81. Mana mashina mendan aka. Ot zo'rlari bor, ha? Ha, mana. Buni ham sotamiz. Buni ham sotamiz. Hammasini sotamiz. Hammasimi? Ha. Hop. Buni ma'lumotini beraylik. 5 yosh. 5 yosh aka. Ulog'i bor. Ulog'i bor. Yeb ichish sog'lomligi zo'r. Bo'ylari 1.60 mi? 65 plus. 65 plusmi? Buni narxi nechi pul? U ham 40 million ekan. 40 million. Mana 1.60. Hop. Plus. 1.60 plus. Buni ham mindi polvon. Bu ham ulog'i ham zo'r. Ulog'i bor. Buni ham garanti, bu ham 40 million ekan. Mana uni 35 million ekan bor ikkitasi. Jonivor, zo'r-zo'r otlarni olib kelib qo'yibsiz aka, o'zi nihoyatda chiroyli otlarni olib kelib qo'yibsiz. O'zi telefon qilishsa, boshqa qilishsa 35 milliondan bu ikkitasi. Ha, ikkitasi. Unisi 40 milliondan. Real savdosi bo'ldimi? Endi aka bittasini sotdim hozir. Ikkitasini savdo qilib turibdi hozir. Hop. Buni nagini 35 million qilyapti. 35 millionga bermadingiz. Birinchidagini ulardan ham zo'rmi bu aka? Ha, yoshi ham yosh aka, 5 yashar. 4 5 kun. Akamiz otlarni haqiqiy doda xo'jasini boqar ekanlar. Telefon qilasiz, xudo xolasa, u yo'g'ini ko'rib, boshqa qilib gaplashaverasiz. Bular hammasi to'rttasi ham qorabayir, ha? Hammasi to'rtta biz. Bular mingimi bular? Ha, aka, egari yo'q hozir. To'rtta otga egarim bor uchun ura olmadim-da. To'g'ri, to'g'ri. Xo'p, nomeringiz bitta takror. 99 99lik 783 783 77 81. 77 81. Qayerdansiz aka? Namangan, Uchqo'rg'on. Uchqo'rg'onda. Uchqo'rg'onlik akamizga telefon qilasiz, otni dodaxo'jalari bor ekan. Aka, bozoringiz bersin. Aka. Asl Tulpordan telefon qilishadi. Gap yo'q. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman, aka. Sog' bo'lasiz. Hop. Assalomu alaykum. Hoji aka, Sog'ligingiz yaxshimi? uydagilar. Sog'lik yaxshimi? Charchamasdan. Ishlaringiz yaxshimi? Jiyanim, yaxshi ko'raman o'g'lingiz. O'ta shirin bo'ladi. Tinchmisiz aka? Rahmat. Charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? Rahmat aka. Ishlar bo'lyaptimi? Rahmat. Bu nima bu zota? Zot qorabayir. Qorabayir. Ulog'ichi? Ulog'i 100%. Ulog'i 100%. Yoshichi? Yosh 8 yosh. Yosh 8 yosh. Yeb ichishi, sog'lomligi o'ta go'zal. Yavosh. Yavoshmi? Yavosh. Narxi nechi pul? Narxi 35 million. 35 million. Real savdosichi? Real savdosi 24,5. 24,5 plyusga qo'yamiz. 24 million 500 mingdan o'tsa beramiz, xudo xolasa. Yeb ichishi, sog'lomligi o'ta go'zal. Bo'ylari 1.55 mi? 1.55 chiqsa kerak. Nihoyatda chiroyli ekan. 24 million 500 ming so'mdan o'tsa, xudo xolasa beramiz. Kulib turgan, o'ynab turgan otimiz. Nomeringizni kiritaylik. Nomer 77lik. 77lik 002 002 06 22. 06 22, ha? 22, ha? Ha, 06 22, xudo xolasa nihoyatda bosaveradigan joydan chiqib qoldi hoji aka. Narxi ham 24 million 500. Atigi. Ukam, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Bardam aka. Tinchmisiz? Charchab o'tiribsiz? Qazangiz yaxshimi? Uydagilar. Yaxshimi, tinchmisiz? Rahmat, alhamdulillah. Ha, Xudoga shukr. Ha, endi qo'ldan kelgancha, Alloh qodir qilgancha. O'ta go'zalidan ekan-ku bu aka. O'ta go'zal. Zoti nima buni? Qorabayir. Qorabayir. Menga minilgan? Ha, tayyor. Yeb ichishi, sog'lomligi yaxshi. Endi uloqqa endi solinadi. Yoshlari yosh, ha? 2 yoshmi, 3 yoshmi? 2 yoshga endi to'ldi. Ye, mashalloh. Yovoshligi yaxshi. Yeb ichishi zo'r. Sog'lomligi o'ta go'zal ekan. Lekin haligi qorabayir bo'lgani bilan Yevropaga chachishgan shekilli, ha, shef? Otasi qorabayir, onasi boshqa zot. O'shanaqada nimaki o'ta go'zal ekan. Bo'ylari ham 1.60 chiqar ekan, ha? 1.60 plus ekan. Jonim, joningdan. Haligi shunaqa otlarni ko'rsam yayrab-yuboraman-da, hoji aka. Nihoyatda chiroyli ekanda. Haligi qarang buni go'zalligini. Agar bo'lsa tishlarini ham ochib ko'rsatib qo'yaman. O'ta haligi Sakit. hayt, hayt joningdan. Ana. Tishdan buzgan. Yosh toyimiz xudo xolasa. Minilgan endi uloqqa xudo xolasa o'zingiz tarbiyalab olasiz. Narxi nechi pul deyapsiz, shef? Narxi 40 million so'rayapti. Mashalloh. Sifatga yarasha narx ham sifat ekanda. Ha? O bir olib chiqib sotgan edim buni. Endi nomardroq bir hali chiqib o'shanaqa Pul odam ekan. pulda problema bo'lib qoldimi? Ha, pul qilib berolmadim. Barakadan keyin ham bir ikkitasi so'radi. Просто labis qilganim uchun o'sha odamga deb nima qildim. 30 Real savdosi nechi pul bo'ldi? Bugun bilmadim, savdo dadam qarab turuvdi bunga. Men yoniga Nechi pul bilan telefon qilsin, shef? 30 ni tepasida. 30 tepasida. Joningdan lekin to'g'risini aytish kerak, arziydigan ekan. Biz misol haligi, ya'ni izohlarda fikringizni qoldirasiz. Misol haligi biz bilmaymiz. Otni juda ham zo'r tushunib yubormaymiz, lekin ot o'shanga yarasha o'ta go'zal ekan. Anu bloger Bobur Mansurovga sotgan otimizga o'xshab ketadigan nihoyatda dikillagan ot ekan. 30 plusga xudo xolasa bosib yuborsangiz bo'ladi. Telefoningizni kiritaylik. 93lik. 93lik. 737. 737. 1995. 1995. O'zi otlar bilan shug'ullanasiz. Har xil otlar bor. Bor. Uloqchi, boshqa hammasi, ha? Hammasi. Ukamizmi, akamizmi nechinchi yilsiz? 95. 95. Ukamiz ekan. Ukamizda har xil otlar bor ekan. O'ta go'zallarni boqadi, xudo xohlasa. Telefon qiling, inshaalloh kelishtirib, asl tulpordan chiqyapmiz desangiz, yana kelishtirib berasiz. Ha? Xudo xohlasa aka. Bozoringiz bersin. Salomat Aka, bo'ling. rahmat. Rahmat, sog' bo'ling.